Assalomu alaykum aziz do'stlar, xush kelibsizlar. Kayfiyatingizga ko'z tegmasin. Assalomu alaykum teletomoshabin do'stlar. Doimo sog'lik, omonlik tilayman. Omon bo'linglar. Mana shunaqa xursandchilikni ko'rish doim siz bilan bizga nasib etsin. Aziz teletomoshabin do'stlar, mana ko'rib turganingizdek, bugun 19-dekabr, lekin biz yangi yilni voqliroq kutib olmoqdamiz muxlislarimiz bilan birgalikda. To'g'rimi? Mana shunaqa bayramona kayfiyat bilan yangi yildan keyin ham mana shu yangi kirib kelayotgan 2018-yilda doimo mana shunaqa bayramona kayfiyatda yurish nasib etsin. Sog' bo'linglar. Davom etamiz aziz do'stlar, bugungi mehmonlarimizdan taklif etamiz, albatta sizlarning qarsaklaringiz ostida. Iste'dodli xushovoz xonanda, biz uchun ustoz san'atkor O'ktam Hakimov, marhamat. Assalomu alaykum ustoz. Alaykum assalom. Yaxshi keldingizmi? Rahmat xudoga shukr. Assalomu alaykum aziz do'stlar. Yaxshi kayfiyat tilaymiz sizlarga. Ustoz, avvalambor taklifimizni rad etmay tashrif buyurganingiz uchun sizga kattakon rahmat deymiz. Mana bu qarsaklar siz uchun. Rahmat, rahmat. Marhamat ustoz. Davom etamiz aziz do'stlar. Juda ham ko'p xushovoz xonandalarga, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist, xalq artistlariga, juda ham ko'p ijodkorlarga, ya'ni qo'shiqlarini matnini yozadigan inson, iste'dodli shoir Ahad Qayyum. Assalomu alaykum. Yaxshi keldingizmi? Xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Kayfiyatlar qalay? Zo'r, aka. Yangi yilda ham yana zo'r ijodlar qilishingizga tilakdoshmiz. Rahmat. Hozirga chaqiradigan insonimiz, biz endi oliygohda birga o'qiganmiz. Do'stim, yaxshi inson, sozanda, xonanda San'at Farmonov, marhamat. Avvalambor assalomu alaykum, xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Tashrifingiz uchun sizga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Rahmat. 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 Davom etamiz aziz do'stlar. Iste'dodli xushovoz xonanda, hozirgi kunda ko'p qo'shiqlari bu televizion orqali namoyish etilmoqda. Xushovoz xonanda Feruza Karimova, marhamat. Avvalambor assalomu alaykum, xush kelibsiz. Rahmat, xushvaqt bo'lyapsiz. Sizga doimo bayramona kayfiyat tilaymiz. Mana shunaqa yuzli tabassum hech qachon sizni tark etmasin. Ijodingizga omad tilaymiz. Rahmat, salomat bo'ling. Tashrifingiz uchun o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Ibo Show hamda men Jahongir Fozilxon. Sizlarga ham avvalambor assalomu alaykum muxlislar, xush kelibsizlar, onaxonlar. Kayfiyatingiz yaxshimi? Assalomu alaykum. Davat. Doimo kayfiyatingiz zo'r bo'lsin. Avvalambor assalomu alaykum, xush kelibsizlar. Ko'rib turganingizdek, shoirimiz, sozanda ham xonanda. Siz ham sozandasiz, to'g'rimi? To'g'ri, to'g'ri. O'zingiz chalib turibsiz. O'zingiz chalib qo'shiqlarni ham o'zingiz bastalagansiz, to'g'rimi? To'g'ri. Ko'pincha o'zim aytgan qo'shiqlarimni o'zim bastakorlik qilaman. O'shaning uchun mana suhbatimiz qiziq bo'lsin degan bir maqsadda shu to'rtta uylanib bo'lgan. Lekin yaxshi bo'ldi, mana shu taklif qilganlaringiz uchun. Sizlarga avvalambor rahmat kelganingiz uchun. Mana ko'rsatuvimizdan nomi o'z nomi bilan Xon taxti. Bu Xon taxtida hamma kelgan mehmonlarimiz o'zligini, tilaklarini bildirishadi va bu Xon taxtamiz muzeyimizda saqlanadi. O'shaning uchun bugun shu Xon taxti to'g'risida gaplashishimiz sal boshqacharoq bo'ladi. Xon taxti to'g'risida albatta qiziq voqealar gaplashamiz. Lekin mana yangi yil oldinda turibmiz. Lekin biz bayramona kayfiyatda boshlashga qaror qildik. Shu yangi yil oldi yoki yangi yil kunidami? Xon taxtida nishonlagan kuningiz bo'lganmi? Ma'lumot kutganman, deydi bir 15 yil oldin kutganman. Nimaki Xon taxtida o'tirgan. Necha yoshda bo'lgansiz? 15 yil oldim. O'zi hozir 18-siz. 30-da, 30-da bo'lgan. 30-da bo'lgansiz. Mana shu deymiz, 30-da, 30-da bo'lgansiz. Shu 15 yil oldin qiziq voqea bo'lganmi shu Xon taxti atrofida? Xon taxti atrofida shunaqa bo'lganda, biz bu paytda Rossiyada edik-da, gastrolda. Gastrolda o'tirgan, bitta xonaga o'tiruvdik, kakras Xon taxtida turuvdi-da. Endi
Qanaqa bo'ldi? Ha, sabab shunaqa bo'lib qolgan-a? Shunaqa bo'ldi. Biz o'tirganimizda endi osh qildik, hammasi nima qo'yib, laganlar, yangi yilda shunday qo'yib, oshni qo'yib, gaplashib o'tiribmiz. Kim endi kim salatlarga borgan shunaqa. Endi o'tirganimizda Salma aytdim, hozir bir borib choy olay dedim, choynak. Shunday bosdim bu nimasiga-da, bir chikka. Kontaktda shunday ag'dirib edi-da. Bu nima lagan bor, oshmi? Shunday tepiga chiqib ketdi. Hamma osh. Davom etamiz aziz do'stlar, endi sahnaga xushovoz xonanda O'ktam Hakimovni taklif etamiz. Marhamat. Ming ismlar ichra takrorlayman isming. Go'yoki hammasi tushga o'xshab ketar. Bu tushni o'ngimda ko'rganday men bo'ldim. Yurgan izlaringni men topa olmadim. Ismigu ishon sensiz bir oq ham yashay olmayman. Beg'uborliging oldida bosh egaman. Saratonga soya, tunga oy kerakdek, sen menga keraksan. İsmi gül, ismi gül, ismi gül. Bulbul ham men kabi tonggacha kuylaydi. Netay endi jonim, men seni yo'qotdim. Ismi gül. Nechun ikimizni ay taqdir tanladim. Umrbod men qo'ling bo'laman malikam. Ishon sensiz bir oq ham yashay olmayman. Beg'uborliging oldida bosh egaman. Saratonga soya, tunga oy kerakdek, sen menga keraksan. Ismi gül, ismi gül, ismi gül, ismi gül, ismi gül. Sağ olun, bakliyim bizi. Rahmat, rahmat. O'ktam Hakimov. Endi ustoz, ustoz shoshmaysiz. Endi bu bitta bo'la emas, bir jub bo'lsin deyshyapti-da. Biz bilamiz, sizni juda ham sog'inishgan, sog'inganmiz. Sizni juda ham men hozirgina aytib o'tdim, quloqlarga gapirdim. Bu ismi gulni eshitsam, umuman O'ktam Hakimov eshitsam, men bolaligim, mana shu bog'chadan birinchi sinfga chiqayotgan paytim esimga tushadi. O'sha paytda anu sandiqqa solib suvga oqizib yuborib kliplaringizga manaqa edi anu. O'shanga endi baribir ko'pchilik sog'ingan. Bitta jub bo'lsa, agar qarshilik bo'lmasa, mana qarsanglar bilan. Rahmat. Toni bu bedorliging. Qanday baxtey, qanday baxtey, shoqlaringda qushlar uxlar. Hey daraxtey, hey daraxt, shamollarga shivirlaysan. Oqistay, oqistay, tungi yulduz kulib boqar. Olisdan ey olisdan, tuni bo'y qanday baxti, qanday baxt, tungi yulduz kulib boqar. Holistan ey holistan, tuni bo'y bedorliging, qanday baxt,
در همه درخت نکم آزدانه آزدانه فقط سنگه شانشم گلسه شمه گلسه شم شاقلر اینده خوشلر اخلر دنشکین نی دنشکینم گچه اولقن خوشلر یسم کشکین نی دونه بوی بیدار لگین قنده باقتی قنده باقت تونگی یلدس گل باقر حالستن نی حالستن دونه بوی بیدار لگین قنده باقتی قنده باقت تونگی یلدس گل باقر حالستن وقتلی ولی لهم ملکه وقتلی مز رحمت اکتاو خکیموف خنده ایبا شو من اخت قایم سیزده چه بر ینگی ایلده کتکم از خانتاخته ده یا بر سبب شنا قبوب پاگم بولده هر یل چونکی باید کنیزی ستال ستول ده نشان لنده اوزو کپنچ ستال ستول ادوب نیده بوتر شده یعنی مهبانلر، سینگلرمز آیله سلان کلده قرنداشلرمز کلده که این همه مهبانلر ترقل گردنه که شو آیم بلادم اوزلر اوترده یعنی خانالر ده خان تخته ده اوتر شده شو اوت که اینده آنق اسلیمن اوتوز یاشه کردم ده آیم لبلن یعنی دن که این اوتر سرخصاب کلدم ده هر ایلی یعنی ایلده شو هر ایلی یعنی دفتر آچامز یعنی شهر دفتر آچامز شو یعنی بیل نمالا قلدم نمالا شو آیون لگه خساب بیرامنده که برا ادم لبلن بیل یخش بولده نیشت شهر یازدیز قیس شهر لریز موافقتلی بولده شولانه خساباتن قلست خساباتن قلمند که این آتانم گه رحمت ایتمن ده که برا شو این ساعت این 12 ده Endi soat 12 da to'g'ri kelmaydi. 12 da mehmonlar bilan kutolamiz, singillarim bizikida kutoladi. Keyin shu 2-3 la atrofda to'g'ri keladi voqea. Hamma yarim kechasi. Ha, hamma mehmonlar ketgandan keyin. Hamma uxlaydigan payt siz hisobot qiling. Yo, endi dadam bilan oyimlarga aytaman-da, sizlarning ota-onalaringiz yo'q deyman-da. Ularning ota-onalari o'tib ketishgan, shu mana menda bor deyman-da. Shu rahmat shunchalik shu meni qo'llab-quvvatlayotganlaringiz uchun. Sizlarga atab شیر یازم مادم دیم ایرم میل یازدم منه من با خوشکلارمز ات رحمت دیم اوش شیرلارم میگن ارسلارم اوخ بیارم انده بر خرسان بولم از بر نمادید همه اول داد بوسه کرده بر یغلا بولم از دید که هر یلی یعنی یلی سرخ ساب بولاده بز اول داده شنیدم یک گپیو چه دیو من آتانم هم کوبی چه دی بود دنیا ده این بختی آدم کم دیش کند او با بدولت هم مس باشکسی هم مس این بختلی آدم با آتان از خیات آدم لدی شده اینه خسابات برگن ایزی اوزی مثال چون برخلی کورن چون ممکن یاش بلند ایشی دی لیکن اوزی این طور ایش
mashhur bo'ladi. Ota-onaga nima kerak? E'tibor. O'g'li kelib, "Men ish qilmayman, otam, shu muvaffaqiyatlarim sizlar tufayli, sizlarga rahmat" degan gap bu ota-ona uchun juda ham katta baxt. Sanat aka? Ravejon. Xontaxta bormi uyda? Albatta, albatta bor aka. Yangi yilda o'tirganmisizlar Xontaxta atrofida? Ha, o'zi har doim. Har bir xonadonda bor, o'zbek xonadonida Xontaxta. Biz Xontaxtaning ustida endi yoshlikdan to'polon bilan, o'yin-kulgi bilan katta bo'lganmiz. Juda ham hammada endi bir esdalik bo'ladi-yu. Biz ham yana ham bir esdan chiqmaydigan qilib shu boshimizga muhrlab qo'ygan Xontaxta va tarixi bor buni. Aha. Shu yoshligimizda ukamiz bo'lardi, mana ukam Nodirbek rahmatli o'tib ketganlar. Juda to'polonchi bo'lgan ekanmizlarda. Endi ota-ona, ayniqsa ona, "O'tiga o'tir, ey" deydi. Biz endi to'polon bilan endi aka-uka o'ynashib, quvlashib shu Xontaxtani ayniqsa mana qirralarini ko'ryapsizmi? Juda o'tib ketganlar. Endi dostonani olib qo'ygandan keyin ustiga chiqib sakraymiz, mosha qilamiz. Oxiri bir sakrayman deb, salda otaman deb shu qirra bilan tushgan ashdi. Boshimizga o'sha esali bir esi o'q qo'ygan. Sizdami? Ha. Shundan keyin san'atkor bo'lib ketgansiz. Davom etamiz endi. San'at Farmonov, navbat sizga. Har bir xonadonimizda milliy sozlar har doim jaranglab, zo'r kanalda jaranglab tursin. Naiva dutor doira bizga g'ijjak yoqar xo'p. Marhamat, o'zbekona tanovar, marhamat. Sozga jur ovozlar ko'p Bu dunyoda sozlar ko'p Sozga jur ovozlar ko'p Naiva dutor doira bizga g'ijja yoqar xo'p Naiva dutor sozlar yoqar ko'p Nolalari bir olam tinglasa sildi qilib chalsam tanovarni skrip kanay gartam bir qilib chalsam
xonanda yoki dilkash xonanda xalqimga xizmat qilsam ey shunday obod vatanda xalqimga xizmat qilsam ey shunday go'zal O'zbekistonda Sazga jur ovozlar kim bu dunyoda sozlar kim Sazga jur ovozlar kim Nayvand tor doirayay bizga g'ja yoqar xob Nayvand tor doirayay bizga xon taxta yoqar xob Milli sozlar yoqar u Milli kuylar yoqar u San'at Farmonov Mana endi Feruza sizda bir menimcha xontaxta bo'lsa kerak yuzli Albatta, har bir o'zbek xonadonida aytganlaridek xontaxta bor, lekin menda qiziqarli voqealar juda ham ko'p bo'lgan. Xontaxtadan o'zi boshlangandan bir kulib o'tiribsiz, men o'shanga hayron. Boytan bir kulasiz, kulasiz. Kulgili gap bo'lmasa ham kulasiz, men aytdim. Sizlar gapiryapsizlar, o'zimniki esimga tushib kulyapman. Az sizda qanaqa qiziq voqealar bo'lgan xontaxtada? Bog'chada, bog'cha paytimiz bo'lardi, bog'chaga borardim. U o'sha bog'cha paytimiz ham yangi yil payti edi, o'sha payti. Xontaxtaning ustiga chiqib, aha. Xontaxta stsenada, men uchun. Sahna bo'lgan. Sahna bo'lgan. Sahna bo'lgan. Xontaxtaning ustiga chiqib, bolalarni o'tkizdirib qo'yib, konsert qo'yib berardim. Konsert qo'yib berardim. Ularga qo'shiq aytib berardim. Stullarga ularni o'tkizib qo'yib, san'atkor sizlardan tepada o'tirishi kerak. Sizlar stulda o'tiringlar, men xontaxtaga chiqaman, balandroq turaman. Sizlar menga qarshi chalasizlar qo'shiq aytganimda. Tushundinglarmi degan siz? Tushundinglarmi? Ha, shunaqa. Keyin ular qo'shiq aytaman, aytaman, turibman, jim turibman. Ha? Qarshi chamaysizlarmi? Deyman-da, so'rab olaman uni ham tag'i. Men san'atkor bo'lsam, bo'linglar. E, ular ham qarshi chalgan ishonib. Chaladi, orqada ustozimiz kelib, "Voy san'atkor, chipaska." Demak, siz ham o'shandan bir 3-4 kun oldin qirraga yiqilgan bo'lsangiz kerak-da. Xontaxta san'atkor bo'lgansiz. Teskariga bunda aylantirib qo'yib, mashina qilib haydashardim, o'rtasiga o'tkizdirib. Abetda uxlatish kerak-ku bolani. Uxla, uxlab turganingdan keyin mashina qilib seni haydab kelamiz dedilar. Mani aldab uxlatib, uyg'ongandan keyin qilmasdilar shuni. Shunga ko'nib uxlardim-da abetda. A buni mashina ham qilib haydamoqchi bo'lgansiz. Teskariga aylantirib, bunaqasiga. Ko'rsatuvlaringiz deyarli hammasini kuzatib boryapman. Bir ma'lumot bor edi, ruxsat bersangiz. Bemalol. Aytsam Kamchiligimi aytaring. O'zi ham bir kamchiligimni aytaman. Kamchilik emas, bir ma'lumot, men ustozlarimiz agar xato qaysir joyda adashsam uzr so'rayman. Tarix fani ustozlarimizdan ayniqsa bizda Buxoroda meni eshitishimga qaraganda so'zma-so'z tarjima qilsangiz, xon taxtada xon xonliklar davrida kirib kelgan narsa xon taxta va dasturxon degan so'z, dasturxon degani Bu xonni dasturlarini gaplashish. Misol uchun siz mahallangizda ko'pchilikni yig'asizda, o'sha bugun xonni farmonini maslahatlashasiz. 18-chi asrgacha bizda mana shu o'zbeklar deymiz endi, O'zbekiston degan davlat bo'lmagan endi, o'zbek millatiga mansub xalqlar dumaloq shunaqa narsada xon taxtani dumaloq varianti, dumaloq shakldagiligiga o'tirishgan. Va mana shu 18-chi asrdan keyin shu xonliklarimiz eng avjiga chiqqan paytda, o'sha paytda shu Xorazmda, Xiva xonligida, Buxoro xonligi va Qo'qon xonligida shu narsa endi mana yangilik kiradi-yu, mana mashinada ham misol uchun har 5 yilda bunaqa mashina moda bo'lsa, 5 yildan keyin bunaqa mashina rivojlanish bo'ladi. Rivojlanish o'sha to'rburchak shaklda o'shani yasab, xon taxti degan nom berishganda keyin o'sha dasturxonlarimiz ham dumaloq shaklda bo'lgan o'shangacha. Mana hozir ham mana restoranlarimizga yoki choyxonalarimizga dumaloq stollar bo'lsa, to'yxonalarimizda juda ham ko'p, lekin e'tibor bersangiz, dasturxonlar to'rburchak bo'ladi. O'zi bizda tarixda dasturxon ham dumaloq bo'lgan. To'rburchak dasturxonni dumaloq shaklda to'shab qo'yaveradi. O'sha xon taxta so'zi bilan o'sha dasturxon so'zlari o'sha 18-chi asrda kirib kelgan ekanda bizda tarixda.
جهان اگه بر یه نکوشم چه بوسام ایستن چخته باه. یعنی بس سنتکارلر شاعرلر یعنی هر کسیم ایجادکارلر عائله استم بس همه بزن بر برم خان تخته کشته از جدیم کشته تو برام بس عائله بی یوش کار دیدی رحمت بر من کوبچلی داد سس فقط یوش لیش داد کتله کوبچلی نمیخوام بزنم آن خاله ترتله 70 تاش که آن خام مرله بله وای زغلانش شده سس کیورو یوش آرش شده بیتی هم کورسه تو میزنه خالدر می خرده هم قطع نشده استالی چون شو خان تخته که اتبر شیر یاز لیگانی شیر شو دادم زغلان میگم منصوب هاجا زور کنال پای تخته بسکه چارلر خان تخته جهان گویا خان تخته بنده قطع نشماق جوده بخته او قرصه قرصه شیرگه شیر بلند جواب بیرش کری من یعنی زورترگن یکیت دوست دیگن قوشقمز چکن اشتکن بسیلی من مشکی گیت یازگن سوزنو اخت قویم گیت اگشلی اگر ایلاج بسه شو شیر اگر اوک بیرسیز اوزیز بر اجرایز ده بر اگر قرشلی بومسه بالده جهانگر اگه اولا بار سیزگه میگنم یه رحمت من اشو کورساتو بگی تحکیل کل گلنگیز چون برینچ نوبت ده اکینچ نوبت ده من جده هم کب من کتاب لارم یه مخلیس بولیب شیر لارم اوکید یه مخلیس لارم شو آزاد بگی نظر بگی که یخش شیر لیازگین سیز باطر قادروف که باشخه استاد سنتکار لارمزگه یاش لارمزدن یا که من اشو بزه یخش کورا دیگن سنتکار لارمزگه یه هم بر خیت خوشو لاریاز بیرسیز بومیدمه دیگن جایم ده سیز بر شیرم اجرا قلیز من اوزم اثبات لدم چونکی فقط آزاد بگی نظر بگی فلانم هست جهانگر فازل جانم فلانم بر یخش خوش خلالشم نه اثبات لشم سیز اینده غاز قاغازگو او رب گفردی زی من اوزه یا من راستن گفرام هم یا سیز قاغازگو او رب گفردی سیزگو اوزه اصل ده ایچ که من سیز اوزبکستان خلق ارتست آزاد بگی نظر بگی من قنچه انو خزمت کورسات کلی خانقه چرایلی اشوله لرن شیر لرن یاز بیرز مزق مرقم از منشه باجه لرگم به تزورا شیر یاز بیرین دیشکم از ده یا اونا قد ایشگم ده فقط بقر چقر اکی گروب سوره من وای وای کورم میابته اوچپ کتا من کتم بودتم بیش گردم سردم دیگن سوزلن توغل بیرین دیشکم از منگه از چرایلی قلب یا بگیابی من اثبات مخلصلارمز اونا قدمه گرده چونکه من سیزگه اوزم همکارلوی تکلیف قلگم من چونکه شو چون شعرم اوکو بیرسم خیانت قلگن دوست حقده دوستلار بار که پولینگه دوستر دوستلار بار که دلینگه دوستر دوستلار بار که چونچلر افلاس دوستلار بار که فرشته قیاس دوستلار بار که کنگلنین نخشه دوستلار بار که ایتوندن یخشه اوز قوینمدن چکن ایلانم دوستم منگه خیانت قلده ناحقلیکتن آغرده جانم دوستم منگه خیانت قلده کتابلارو کنالرده هم کتابلارو کنالرده هم منچلیک اینچلی بولمگن ایرده او محبتمدن دوستم منگه خیانت قلده آخ سیوگلم آخ دوست ناکس شنچلرم بولسنم پست من ازمدن ایرلگنم راست دوستم منگه خیانت قلده تابوت کشم دیگن تابوت کشم دیگن جگرم یرتب کتی احدنین قلبن قای قبرده کمیلدی قدرم دوستم منگه خیانت قلدی اوز قوینمدن چققان ایلانم دوستم منگه خیانت قلدی ناحقلیکدن آغریدی جانم دوستم منگه خیانت قلدی بله Endi bu bizni ijro etdik. Endi buni o'sha o'zimizni yo'nalishga solib, endi buni boshqalayotganda sal balkim boshqacharoq ijro bo'lardi. Endi hammalar bilasizlar, Mango guruhi bo'lgan. Hozir shundagi xonanda Hamdam degan yigit ukamiz bastalagan. Men eshitganimda juda ham ta'sirlanganman. Ya'ni qanaqadir bir zo'r qo'shiq bo'pti. Haqiqiy bir o'g'il bolani bir yuragidan chiqadigan lekin anu gapirolmaydi do'st misol uchun bir xiyonat qilsang san yaxshi bo'lmas ekansan deyolmaydi-ku ichidan bir anaqa bari nola qiladi yuziga yeta olmaydi bir bayramona kayfiyat bilan endi bir musiqiy cheklanishga o'tsak nima deysizlar davom etamiz aziz do'stlar endigi navbat qarsagilar ostida Ibo Show
show. Endi hurmatli mehmonlar, bu ko'rsatuvimiz so'ngida boy aytib o'tganimizdek shu xontaxtamizga tilagingizni bildirsanglar va bu xontaxtamizni muzeyimizda saqlab qolsak, nima deysizlar? Marhamat, Ibo show. Hammalaringizga yaxshi kayfiyat tilaymiz. Yurtimiz tinch bo'lsin. Sog'lik, salomatlik hammalaringizga. Mana shu kirib kelayotgan yangi yil baxt va omad olib kelsin. Xudo xolasa keyingi yil Xontaxta ko'rsatuv bundan ham bir katta-katta bir natijaga erishsin. Shunaqangi rang-barang ko'rsatuvlardan har doim serg'ayrat bo'lib, nima deydi, yana ham chiroyli zo'r bo'lib yuravering. Rahmat. Rahmat katta, avvalambor taklif uchun kattakon rahmat. Yurtimiz tinch bo'lsin, yurtimizga bayramlar yarashadi, ko'rsatuvimizni umr uzoq bo'lsin. Rahmat, salomat bo'linglar. Aziz do'stlar, sizlar bilan biz xayrlashmaymiz, shunchaki keyin ko'rsatuvimizni ko'rishguncha deb qolamiz. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Sog' bo'linglar.